Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari va kanalimiz obunachilari. Mana kecha va'da berganimizdek, bugungi o'sha premium efirimizni boshlamoqchimiz. Akamizga mana migrantlar tarafdan, o'zimizda o'zbek, tojik va boshqa millatlar tarafdan bizga savollar kelgan. Hozir hamma savollarni mana yurist akamiz Xidirov Sayjon akaga savollarimiz beramiz. Mana migrantlar bo'yicha hamma masala qanday yordam bo'lsa, sizlarga yordam beradilar. Buning uchun birinchi navbatda bizni kanalimiz va akamizning kanaliga kirib, obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Kanalimizni akaning kanali silkasi bizni kanalni tagida bo'ladi. Opisaniyada kirib, obuna bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Mikrofonni sal oldiroq qiling. Menga aytdingiz. Demak, bir-ikkita savollar bo'lgan migrantlar tarafdan hozirgi vaqtda muammolar bo'layotgan ekan, o'sha savollarga yoz hammasiga mana yurist akamizdan to'liq batafsil ma'lumot olamiz. Demak, birinchi savol kommentariyada yozib qo'yilgan Fazliddin Tursunboyev. Assalomu alaykum Said aka. Mening savolim shundaki, men 28-fevral 2020 yilda patent olganman. 28-iyunda patentim to'lovi qilingan. O'sha vaqtgacha iyungacha 28-iyulgacha patentim to'lovi qilingan. Dalshi to'lab yuraveraymi 1 yil yoki patentga to'lamaganlar deyilgan gap so'rog'i tugaganlar. Savolga tushunmadim to'g'risi. Men ham tushunmadim u qachon to'laganligini. Menimcha nima aytyaptilar? Patentni mana oldin shu ukaz chiqmasdan oldin 28-iyungacha to'lagan ekanlar. Savollari menimcha shundaki, davlatga kerakmi yo'qmi? Ularga bu savol ukazda yozilganki, ukazdan chiqmasdan oldin agar to'lov o'tgan bo'lsa, ularga ukaz rasmiylashtirilmaydi. Ular qaysana shu to'lab yurgan bo'lsa, dastlab to'lab ketaveradi. Chunki ukaz 15 martdan besut qiladi. Va 15 martdan oldin to'lov qilgan ular uchun rasmiylashtirilmaydi qilinmaydi ukaz. Hisoblanmaydi? Yo'q, u hisoblanmaydi. Ukazdan oldin to'lagan. Demak, yana ikkinchi savolga o'tamiz, chunki savollar juda ham ko'p. Harakat qilamiz tez javob qaytarishga. Ikkinchi savol shundaki, assalomu alaykum Said aka. Meni patentim Garatskoy edi. Men Garatskoy patent bilan oblastda borib ishladim. Bir kun ishlaganimda meni politsiya xodimlari ushlab olishdi va meni 3 kunga adleniyada nima qildirib, tutishib, o'sha yerda sud qilishdi. Hozirgi vaqtda meni deportatsiya qilishdi 5 yilga. Shuni ochishning iloji bormi yoki yo'qmi? Qonun bo'yicha. U savolga qarang. Patent beriladigan regionda qaysi regionda patent berilgan bo'lsa, qayda regionda ishlatiladi. Patent Moskovskiy oblastda berilgan bo'lsa, Moskvada ishlatiladi emas. Lekin bu bilan deportatsiya qilinmaydi. Bu bilan drugom subyekt 18 statyasini to'shtirib 18-ni shu bilan 2000dan 4000ga ishlatiladi. Moskovskiy oblastda 5000 necha shtraf qiladi, lekin bu bilan qutulmaydi bunda. U boshqa narsa bilan qilgan. 300 kun zadržaniya bo'lsa, protokol zadržaniya tutdi bu bilan. Protokol zadržaniya tutgandan keyin sudga olib boradigan bo'lsa, boshqa protokol bo'ladi. 5 yilga udvarenie qilinmasa, registratsiya bo'lmagan bo'lishi. Agar registratsiyasi bo'lsa, patentni daje boshqa regionga bo'lsa ham, demak, jarima tuzib qo'yib yuborish kerak, lekin deportatsiya qilmaydi bundan. Patentni boshqa shaharda berilib, boshqa shaharda ishlasa ham, u ishtirok qilinadi. Jarima qilib, jarimani 2 oyda to'lanadi. 6 kun, 10 kun, 3ga kirgan shuni, общий 70 kun, 70 kun ishlasa to'laydi. Lekin sud qilib deport qilmaydi bundan. Yo'q, aytilyapti, уже qilib bo'lingan deyapti, уже deport bizni sud qilib deyapti, уже deport qilib bo'ldi. Shu hozir o'shani qaytadan ochish iloji bormi? Pasportda urilgan deyapti. Yoki yo'qmi? Основаниясы agar Rossiya fuqarosi, Rossiya fuqarosi, xotini, bola-chaqa, ota-onasi, yana bolalari bo'lsa, основания bo'ladi. Agar hech kimi bo'lmasa, qiyin masala. Topish qiyin. Demak, bu yerda biror nimasi bo'lsa ham, bu yerda bir qarindosh agar o'z Rossiya krajdani olgan bo'lsa, o'sha orqali o'tishi mumkin. Agar bo'lmasa, iloji yo'q. Qiyin. Yo'q.
Tushunarli. Bo'lmasa keyingi savolga o'tamiz. Qo'ldan kelguncha endi. Assalomu alaykum. Biz o'g'lim bilan mart va aprel oylariga to'lagan edik. To'lovimiz iyun, iyul oylarigacha hisoblanadimi yoki yo'qmi? Qaysi oyga to'lagan? Hisoblanadi, qarang. Patent po ukazu 15 martdan 15 iyungacha shu orasida ana shu kunda agarda patentini stoki patentini mundan tugasa, avtomatik 93 kunlik to'ldiriladi, ya'ni uzaytiriladi. Agarda 15 martdan keyin aprel mayga to'lagan bo'lsa, oylarga 15 iyundan hisoblanib 16 kunlik oylar hisoblanadi, qo'shiladi. Avtomatik qo'shiladi bu to'lov qilgan bo'lsa. Demak, 2 oy to'lagan bo'lsa, o'sha 2 oy ukazdan oldi, nima qilgan? O'tadi demak, undan keyin. Ha. Yozilgan o'sha degan. 16 iyun degan. Yaxshi, keyin bo'lmasa qolgan savollarga ham tez o'tamiz bo'lmasa. Juda ham ko'p savol kelgan. Assalomu alaykum, registratsiya protokolini qilishim kerak, nomingizni yozing. Shu sizga qanday odamlar murojaat qilishi mumkin? Qayer qanaqasi maslahat berardingiz? Endi qarangdi, registratsiya bo'lsa, срок временного пребывания миграционный учёт. Була регистрация дейшади-ю, срок временного пребывания, продление дегани бу вақтинчалик яшаш даври деилади. Ана шуни бўлиш учун основание керак. Основание бу. Действующий патент бўлса, подача документов на РВП. Вид на жительство я. Яна бир гражданин, агар документ топилган бўлса, шу основанияда прописканы кўрсата олади. Lekin bular aytishyapti, registratsiyani odamni o'zi so'ramaydi, to'ldirmaydi. Buni primayshiy strana qabul qiluvchi tomon, bu degani egasi. MPT pochta pasportga borib, zayovlen yozib to'ldiradi buni. Buni ya men, ya siz, ya boshqadan to'ldirmaydi, qabul qiluvchi tomon qiladi buni. Tushunarli. Bo'lmasa qolgan savollarga o'tamiz. Sizga Manzura opa Abdullayeva sizga savol yo'llayaptilar. Salom, men ofitsial ishda oyoqimsiz chiqayapti. Shunga qaytan boshqasiga o'tamiz. Ba'zi bir savollar umuman tushunarsiz, shuni yozilgan uni odam tushunmaydi. Dilafruz Jalilova. Salom, частный registratsiya haqida ham gapirib o'ting. Patent mono или просто продление сделок. Shunday savol. Nima deyishdi yamirmanda? Частный registratsiya haqida o'zingni gapirib o'ting degan. Частный registratsiya haqida ma'lumot bering degan. Men tushunmadim, savol qanaqa частный registratsiya? Bu yerda yozib qo'yilgan, salom, частный registratsiya haqida ham gapirib o'ting. Patent mono или просто продление сделок. Boshqa savol bo'tayligi вообще. Ba'zi bir savollar shuni ko'rayotgan odamlar bo'lsa, mana efirimizni ko'rayotgan odamga yozib, qanaqa savollaringiz bo'lsa, to'liq iltimos, to'liq qilib, chiroyli qilib yozing. Tushunmaydi ular ba'zi bir savollarni. Assalomu alaykum. Mening dokumentlarim 18-may kuni tugadi. Patent 11-iyun berilgan, oxirgi to'lov 10-mart 2020-yil bo'ldi. Registratsiyaga topshirdim. Keyin patent qilmoqchiman. Shu to'g'rimi yoki to'g'ri yo'lni ko'rsating? Patentga qachon to'lov qilgan ekan? Patentga patenti 11-iyun 2019-yilda berilgan ekan, oxirgi to'lov 10-martda 2020-yilda to'lov qilgan ekan. Ha, 2-martda to'lov qilgan bo'lsa, bu qarang, martda to'lov qilgan, yana ko'rinmas. Aprelgacha to'lov qilgan. Apreldan keyin may, iyun, iyulgacha avtomatik cho'zilgan patent. Buni patent berilgan kuni iyun bo'lsa, bu hozir ana shu patentiga muddati tugashiga qadar 2 hafta 12 kun oldin patentga hujjat topshirib qo'yish kerak, zayovlangan. Yangi patent olish uchun. Boshqa to'lov qilmaydi hozir, chunki mart oyida to'lagan, aprelgacha to'langan. Bu yana 93 kun qo'shiladi, o'sha muddatdan o'tib ketadi, to'lov olgan kunda. Shuning uchun buniki 21-ni tugaydigan bo'lsa, 10 kun oldin shuni zayovlangan topshirib qo'yish
yangi patent olishi. Demak, hozir mana 15-iyunga qadar o'tkazgusa, 5-larda topshirish kerak, to'g'rimi? Yoki birinchidan topshirsa bo'ladi. Ha, yangi patent olib qo'yadi. Yangi patent holda bo'ladi o'sha. Tushunarli, tushunarli. Qolgan savollarga o'tiram, nima qilamiz? Assalomu alaykum. Я гражданка Киргизии, узбечка. У меня регистрация до 22 мая закончилась. Теперь что будет дальше, я не знаю. Так, гражданка Киргизии. На основании указа 274 от 18 апреля 2020 года не смогла всех документов, срок временного пребывания, также по месту жительства, там, РВП, по виду, 15 марта по 15 июня приостановлены. То есть, если у вас в мае закончилась регистрация или срок временного пребывания, вы можете не продлевать до 15 июня. Вы можете обратиться 14 июня по просьбе. А если у вас такое есть желание, можете обратиться к вам до 15 июня, они автоматически продлят вам, то есть заявление в произвольной форме пишет, принимающая сторона, то есть не вы сами. То есть на основании 109 федерального закона 109, принимающая сторона обращается и продлевает регистрацию. Вы находитесь законно до 15 июня. Понятно. Возможно, сейчас говорят разговоры, что до сентября продлят. Keyingi savol. Hozirgi vaqtda mana ko'pchilik odam savol beryaptiki, mana ko'rdik, Federatsiya Migrant Frasiya kanalda chiqdi, Leta Vest patenta deb yana odamlar nima qilmoqchi? Shu narsa qonunda bo'lishi mumkinmi? Qaytadan o'sha dabavka bo'lishi mumkinmi? Shu 3 oy yana patent to'lash yoki to'lamaslik. Shunga aniq bir nima bo'ladi? Ha, 90 oy bo'lishi mumkin. Chunki Prezident Federatsiya Migrantov bu ham Барбор МВД алоқаси бор, отношениеси бор. Ҳозир шу видеоларни роликларни тузиб соцсетга федерацияга жўнатгандан кейин булар обращение жўнатади. Правительство буни совещание дома ўтказиб, қарор чиқаради ва чўндиришлар мумкин. Бўлиши мумкин, яна шу қўшилиши мумкин, яна шу 3 ой. Ҳа, албатта бўлиши мумкин, бўлиши керак. Agar misol uchun mana shu narsa mana o'zi ko'rilib chiqilmoqda, ko'pchilik odamlar yuborishyapti-da, 15-may, 15-iyundan keyin ko'rib chiqilsa, misol uchun 20-larda ko'rib chiqilsa, ungacha yana bir marta patent to'lash kerak-da, 5 kun vaqt mobaynida. Yo'q, to'lamaydi. Uni agarda ko'rib chiqqandan keyin agar svitinglar sentyabrgacha shundirsa, u paytda buni uzoq sukat dополнительно 15-iyundan chiqaradi bular. Chunki ukaz hozir 15-iyundan keyin. Agarda buni 15-dan keyin 20-larda chiqsa, chegaralar ochilmagan gradlar muqaddamona nahajatmisa, noqonuniy hisoblanadi, raqsat qoradi. Chunki o'shaning uchun o'z provinsiyasi buni 15-iyundan keyin qat'iy chiqaradi, a dополнительно. Uzaytirish. Agar shu 5 kun misol uchun 20-da chiqsa, shart emas uni to'lash. Sanchi. Yo. Chegaralar ochilmaydi, bir xil chiqib ketamiz deydi. Meni fikrim bo'yicha 15-ga chiqadi, agar o'tkazilmagan bo'lsa. Shunday. Rahmat, qolgan savollarga o'z nima qilamiz? Hammasiga bir tushunarli bo'lgan savollarni o'qib chiqamiz sizga. Aytaman. Mening patentim 24-iyunda tugaydi. Men cho'zdirish uchun 1 oy oldin murojaat qilishim kerak edi. Karantin munosabati bilan murojaat qila olmadim. Mening patentim cho'zilgan hisoblanadimi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, Said aka, deb savol beribdi Muhammadali Suvanov. Qaysi oyda tugagan muddati patenti? Patenti iyun qadar tugagan ekan. Bir oy oldim. Menimcha shu may oylarini o'rtalarida nima qilishgan? Murojaat qilishni xohlagan, lekin aytayaptiki, murojaat qila olmadim. Sroki o'tgan, yana shuni prodlev qilib bo'ladimi yoki yo'q, deyapti. Yo'q, uniki sroki o'tmagandi. Chunki agar sosini yozmagandi, iyun oyida bir oy oldin murojaat qilmaydimi? 10 ish kuni oldin, bu degani 2 hafta, 14 kun. Haliyam sroki bor, agarda iyun 20 bo'lsa,
Oliyam muddati bor, murojaat qilsa bo'ladi. Naqsa bo'ladi. Lekin har joyda har qadam, masalan, chunki men o'zim Sankt-Peterburgda yashayman, shu yerda 3 yildan beri patent qilaman. Patent qilishimdan oldin mana tugaydi-ku, ikkinchisiga 40 kun oldin bizga to'lanadi. Chunki borib murojaat qilamiz, kamida 21 kun yoki shu 3 hafta yoki uzoqligi 25 kunda bizning patentimiz chiqadi. Endi shunga nima deysiz? Sankt-Peterburgdan shunaqa qilsa bo'ladi. Yo'q. Zakonda yozilgandi, bu 15-ci federal qonunda Моддасы 13, 13 битый номер. При окончании срока действия патента за переоформление патента гражданин обязан должен обратиться за 10 рабочих дней. Будет 2 апта болады, где-то 14 апта. Патентыңыз мұндады 22 июнда, где-то 5-ci июнда мұражат көлдіңіз керек. Бұл федеральный қону әмі көді, Новосибирск, Алтай, Пыртер. За 10 рабочих дней нужно обращаться. Кейн, я на бітті сауыл. Мен өзім Санкт-Петербурда яшайман, патентім тугяшымана, июн ойда тугяйды. Шунге мен өнті чекін болады, шо 2 ой указ вақта мен патент төламадым. Яни май ва апрель ойлары кече мен патент төламадым. Апрель май ойлары кече патент төламадым. Sankt-Peterburgning FMS-ga borsa menga aytishyaptiki, to'g'ridan o'zim to'g'ri ikkinchi yangi patentni qilmoqchi edim. Kak O'zbekiston kelayotgandek. Shunga mendan so'rashyaptiki, o'nikta chek bo'lsa, keyin original registratsiya bo'lsa, undan keyin qilib beramiz. Shu adolatdanmi, qaytadan chek to'lashim kerakmi yoki shart emasmi? Hali to'laganim yo'q, qaytadan hali prodelenya qilmadim.